qorinni shishiga, jigarni yo'q bo'lib, jigarni yaxshi ishlamasligiga, ovqat hazm qilish tizimasini zo'r qilib qolishiga sabab bo'ladigan non mana shu non hisoblanadi. Shu uchun ham odamlar non yemasa ozib ketadi, non yemasa sog'ayib ketadi. Shunaqa holatlar juda ham ko'p ko'pchiligimizga kuzatilgan. Masalan, bundan har kuni bitta yesangiz, mana bundan 4 ta yesangiz ham siz semirmaysiz. Yoki ozib ketishingiz ham mumkin. Mana bu bilan buni Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg ga semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ga ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar BKK TV'ni tomosha qilmoqdasiz va sizlar bilan birgalikda Behzodbek Rahmonov o'z ish faoliyatimizni boshladik azizlar. Bizning birinchi lavha videolarimizga juda ham ko'p fikrlarni bildirib qo'ymaymizda. Shu videolarni sizlarga shunday holicha taklif etib qolamiz va bu videolarni ko'rganingizdan keyin agarda sizlarda savollar paydo bo'lib qoladigan bo'lsa, kommentariyada izoh shaklida qoldirishingizni kutib qolamiz azizlar. Marhamat qilib videoni tomosha qiling. Mana bu qotgan non. Mana. Sindirdik ana, bismillah. Buni tarkibida suv, tuz, shundoq xamir qilingan tandirda pishirilgan non. Mana tandirni izlari ham qolgan. Bu non o'sha biz doim yeb yuradigan marakalarda, uyda, to'ylarda, restoranlarda, oshxonalarda doim yeb yuradigan margarin yoki musur jir aralashgan non hisoblanadi. Bilasizmi, oxirgi yillarda nima uchun kasalliklar ko'payapti? Eng ko'p bizni xalq mana shunaqa jir margarin qo'shilgan nonni iste'mol qiladi. Bundan ko'ra buxanka noni 1000 marta yaxshi. Qora non bo'lsa bundan ham yaxshi. Lekin margarin yoki jir qo'shilgan non eng zahar non hisoblanadi. Bizni yegan ovqatimizni hazm bo'lmasligiga sabab bo'ladigan, qorinni shishiga, jigarni yo'q bo'lib, jigarni yaxshi ishlamasligiga ovqat hazm qilish tizimasini zo'r qilib qolishiga sabab bo'ladigan non mana shu non hisoblanadi. Shu uchun ham odamlar non yemasa ozib ketadi, non yemasa sog'ayib ketadi. Shunaqa holatlar juda ham ko'p ko'pchiligimizga kuzatilgan. Masalan, bundan har kuni bitta yesangiz, mana bundan 4 ta yesangiz ham siz semirmaysiz. Yoki ozib ketishingiz ham mumkin. Mana bu bilan buni o'rnini almashtirsangiz. Tushunyapsizmi? Hozir jir margarin qishloqqa borsam, qishloqdagi magazinlarga to'ldirib tashlagan muzlatkichga, magazinlarga. Eng ko'p sotiladigan narsa. Nonga ham shuni qo'shadi, uydagi sariyog' bilan molini, sigirini, sutini sog'ib bozorga yetib sotadi. Lekin margarin jir olib, bunga aralashtirib non pishiradi. Vaqtida ota-bobolarimiz faqat sariyog' yerdi, qaymoq yerdi yoki qo'yini dumbasini anaqa suvga, anaqa choy siyo qilib ichardi. Nonni shuni ichga. Uch mahal har kuni non yerdi. Uch mahal faqat non, faqat non. Tojikcha qilib buvim aytardilar, "Bachim, non xurish keton, non xurish keton." Ya'ni non bilan ko'proq yenglar, qorinlaringiz to'yadi. Suvli ovqat bo'lsa, shuni go'shti bo'lmasa ham, non bilan ko'proq yeb iste'mol qilib qorin to'yardi. Lekin hech kimga qorin yo'q edi, hech kim kasal emasdi, hamma sog'lom edi. Sababi nonni tarkibida zahar, margarin yoki qanaqangidir yog' yo'q edi, arzon yog'lardan. Tushunyapsizmi? Shu uchun mana bunaqa yumshoq nonlarni umuman iste'mol qilmanglar. Umuman kategorikski. Sigareta zarar, sigareta zarar, sigareta zarar, sigareta o'limga yetadi deb hamma joyda yozib tashlagan. Lekin mana buni hamma yeb yuribdi. Tushunyapsizmi? Hamma yeb yuribdi. Bu sigaretadan ham battar. Agar margarin yoki qanaqangidir jir aralashgan bo'lsa. Aynan mana shu hamma kasalliklar sabab bo'lyapti hozir. Shu uchun ham nonni qotganini yoki qora nonni iste'mol qilish kerak. Endi sizga yana bitta ma'lumotni bersam. Alloh taolo bug'doyni yaratgan yuzidagi qopqog'i bilan, kepaklari bilan. Mana shu bug'doyni kepaklari bug'doyni ichidagi oppoq unini yaxshi hazm bo'lishi uchun katta vazifa bajaradi. Chunki
bug'doyni kepagiga bor vitamin, mikroelementlar bizga juda ham zarur. Va aynan ana o'sha mikroelement, vitaminlar oq unni hazm bo'lib ketishiga katta turtki bo'lar ekan. Ana endi biz Alloh yaratgan narsani o'zgartirib, uni yuzini qora qismini olib tashab, ichini oppoq qismini olib, yana unga nimadir-nimadirlar qo'shib, qanaqangidir jarayonlardan o'tkazib, uni biz non qilib, tort qilib, pirojni-mirojni, ballo batarlarni qilib iste'mol qilyapmiz. Shu uchun ham kasal bo'lyapmiz. Shu uchun ham har xil kasalliklar, davosiz kasalliklar hozir juda ham ko'paygan. Lekin oxirgi ma'lumotlarni o'zi izlab ko'rsam, aynan bug'doyni kepagi bilan qandli diabet, saraton va hokazo jiddiy kasalliklardan tuzalib ketayotganlar bor ekan. Kepakni qaynatib, 3 mahal hech narsa yemasdan kepak qaynatib iste'mol qiladi, faqat meva sabzavot yeb yuradi. Bo'ldi. Manaman degan kasallik yo'qolib ketyapti. Sabab nima? Sabab biz faqat 20 yil 30 yil oq unni iste'mol qilganmiz. Oq unni iste'mol qilavergach biz kepak tarkibidagi vitaminlar bizga kamlik qilgan, yetishmovchilik bo'lgan va oq un me'yoridan oshib, aynan mana shu kepakdagi vitamin yetishmovchiligi uchun bizga shunaqa kasalliklar kelib chiqqan. Kepakni yeymiz, shu kasallikdan xalos bo'lamiz. Shu uchun ham mana bu nondan ko'ra o'zi bug'doyni o'zini chaynab yeganingiz 1000 marta yaxshi, xom bo'lsa ham. Tez hazm bo'ladi. Bu non bilan bizni ovqatimiz, go'shtimiz yoki qanaqangidir yana shirinlik, qanaqangidir krem-prem aralashgan desertni ham iste'mol qilib yeymiz, to'y marakalarga borib, hamma shunaqa ovqatlanadi. To'g'rimi? Ovqatni yeydi, non bilan yeydi, nonning tarkibida jir bor, jirdan keyin yana shirinlik, keyin qanaqangidir napitka, papitka va hokazo zaharli, hammasi aralashgandan keyin bu super zahar bo'ladi. Keyin kim kasal bo'lsin? O'zbek kasal bo'ladi. Shu uchun ham hamma bir yoqadan bosh qurib, margarin, jir, arzon yog'lar aralashgan har qanaqa non mahsulotlari, har qanaqa shirinlik, har qanaqa pechenye, tort, pirojni narsalari, har qanaqa upakovka qilingan qanaqangidir yog' deb yozilgan ustiga yoki shokolad aralashgan qanaqangidir kremlar tarkibida shunaqa sifatsiz mahsulot qo'shilganmi? U bizni o'ldiradi. U biz uchun zahar, u bizni saraton qiladi, u bizni saxrini diabet qiladi, u bizni infarkt, insult qiladi. Xullas, hammalaringizni shu narsalardan, margarin, jir, shunaqa yog'lar aralashgan mahsulotlardan batamon voz kechishga chaqiraman. Bu videoni tarqatinglar, ko'pchilik ko'rsin, ko'pchilik o'qisin va aynan mana shu narsani biz tark etmas ekanmiz, kasallik boshidan chiqmaydi. Har bir oilaga kasallik peshonasiga yozilib qo'yilgan. Agar mana shu narsani biz yana qayta iste'mol qilaversak. Sog' bo'linglar, salomatlikda ko'rishguncha. Albatta, kanalimiz obunachilari tomonidan yaqin kunlarda, ya'ni 1-2 kun oldin qo'yilgan videomiz bor edi. 3 egzakning taqdiri haqidagi videomiz. Ko'pchilik obunachilarimiz bu videoni davom ettirishimizni so'rashdi. Albatta, bu videoni davom ettiramiz. Tez fursatlarda bu videoning davomiy qismlari qo'yiladi va bu insonlarning, bu 3 go'zaldan go'zal qizaloqlarning, ya'ni Fotima, Zuhra va Xadicha Bonuning taqdirlari oxirigacha kurashamiz va ularning sog'aytirishiga, ularni oyoqqa turishiga nafaqat o'zimiz, balki sizlarning ham yordamlaringiz kerak. Albatta, agarda mablag' taraflama bo'lsa, mablag' taraflama yoki mablag' taraflama bo'lmasa, duo qilgan holatda albatta. Azizlar, bu videolarimiz davom etadi. Xudo xolisi tez fursatlarda joylaymiz. Va yana talab va takliflardan kelib chiqqan holatda ko'proq obunachilarimiz ibratli mavzuga aloqador bo'lgan so'zlar, hikoyalar, videolar sonini ko'paytiring, ularni ko'proq qo'yib borishda davom eting deganligi sababli ham bu talablarni ko'rib chiqqan holda hozirgi videomizni shu narsaga bog'liqligi bilan ham aytib o'tmoqchimanki, bu videomiz aynan shu ibratli hikoyalar, ibratli so'zlarga boy bo'lgan ma'ruzalarni sizlarga havola etamiz azizlar. Va shu sonalarda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. BKK TV'ni doimo kuzatishda davom eting. Bizda kutilmagan yangiliklar hali juda ham ko'p. Agarda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying. Shu qatorda esa yoqqan videolarga like tugmasini bosib qo'ying. Xayr, sog'-salomat bo'ling. Ko'zni shunchaki bergani yo'q bizlarga Xudoy taolo. Qani bitta millioner kelib 100 ming dollar olib kelib mana shu yerga tashasin, olsin. Kim oladi? Ha nima sharti? Bitta ko'zingni o'yib berasan desin, kim o'yib beradi? 100 ming dollarga bormi o'yib beradigan? Ko'zini o'yib beradiganlar bormi? Hech kim ham o'yib bermaydi.
O'sha 100 ming dollarga bermaydigan ko'zimizni Xudoy taolo bizlarga tekinga berib qo'ydi. Dunyoni ko'rgin, qaragin, mana azamatimni ko'rgin. Mana bu quyoshni katta qolang chiqarib qo'ygani yo'q, men chiqardim. Kechasi bilan kunduzni almashtirib turgan ammanga emas, men deyapti Xudoy taolo. Mana bu dovud daraxtlaridan hosil chiqargan narsa bu tog'anga emas, men deyapti Xudoy taolo. Seni yo'qdan bor qilgan men onangga emas, otangga emas deyapti. Meni ko'rgin azamatimni deyapti. O'sha sigirizga qarasa sigir gapirar ekan. Sigir aytar ekanki, hukamolar keltiribdilar shuni. Ey hojamdir ekan. Mana Alloh taolo katta jasadli, to'rt oyoqli, mana mundoq boshli, ikkita shoxli, uzun dumli qilib yaratdi. Mani yaratishdan maqsad seni so'kishingni eshitib, seni kaltagingni yeyish uchun emas. Men dunyoda senga sut beraman. Haymo beraman, qato beraman, saryo beraman, har yili bitta bola tug'ib beraman, katta qilib buqa qilib sotasan, ishlatasan. Oxiri sutdan qolganimdan keyin, bola tug'ishdan to'xtaganimdan keyin, qariganimdan keyin shirin jonimni ham berib, go'shtimni ham senga berib yuboraman. Ey ahmoq, mendan foydalansang-chi der ekan. Mendan foydalanib qolsang-chi der ekan. Hukamolar aytadilarki, o'sha sassiq sigir dunyoda nima vazifasi bor ekanligini bilar ekan. Ammo san ey inson, san o'zingni odamman deb yuribsan, sigircha farosating bormi deydi. San o'zingni dunyoda qiladigan vazifangni bilasanmi? Sani vazifang dunyoda dang'illama uy qurish emas. Do'kon ustiga do'kon qurish emas. Mashina ustiga mashina olish emas, xotin ustiga xotin olish emas. Sani vazifang bor, menga ibodat qilishlik bor, bandaliging bor, shuni unutmagin deyapti. Shuni esdan chiqarmagin deyapti.